birinci madde 3 aprel günü epilepsiya kasalligi bilan murojaat qilganlar sanatoriyamizda 13 gün yotishdi. Bugün oxirgi gün ketishyapti. Birinchi kelganida yurmasdi, gapira olmasdi, hozir ham ozgina og'izlari qiyshayib shunaqa bo'lyapti. Gapirib bering biror narsa. Yaxshimisiz? Qanaqa holatingiz? O'zgarishingiz bormi? Sezyapsizmi o'zingiz? Yaxshimi? Yoshlar nechida? 20 kiradi. Qachondan beri shunaqa? 12 yoshidan beri. Demek o'zgarishlar bor. Hamma tillarini bilasiz. Uncha ham yaxshi, menga ham o'rgatasizmi? Lekin tushunasiz-a? Tushundim. Demek ko'rib turganingizdek 13 kunlik natijamiz juda ham yaxshi. Zo'r sanatoriyamizga yotdinglar. Taassurotlar qanaqa hola? O'zingiz gapirib bering. Onalari sizlar? Yaxshi. Bundan ham yaxshi natijalar kutib qolamiz. Alloh shifo bersin. Rahmat sizlarga.